Salom, aziz hurmatli yaqin ko'ruvchilari. 90 soniyalik xabarimizga xush kelibsiz. Men Abdulhanon Arslon. Bugun yakshanba milodiy 2022 11 desember va hijri shamsi 14/1/20 qaus. Qunduz viloyati Qalayzal tumanida 8 maktab qayta qurildi. Qunduz viloyati rasmiylariga ko'ra, ushbu viloyat Qalayzal tumanida 2 million afg'oni xazina bilan 8 maktab qayta qurish ishi adoqlangan. Ushbu maktab qayta qurish ishi butun xarajati InOrSid idorasi tomonidan to'langan. Marokash milliy futbol jamoasi Jahon Kapida g'alaba qozondi. Marokash milliy futbol jamoasi Jahon Kapi choyrak finalida Portugal terma jamoasiga 1-0 g'alaba qozonib, 2022 Jahon Kapining yarim finaliga su'ud qildi. Zobil viloyati shahri Safo tumanida Kurmayt konları 1-2 blokini çıkarış işi boşlangan. Rasmilarga ko'ra ushbu konanlarni çıkarış shartnomasi 5 yıl içinde 2 şirkat bilan imzolangan. Bu shartnoma asosida mazkur şirkatlar sohada bir qator taraqqiyoti projalarini amalga oshirishini ham bo'yniga olganlari. Xalqaro Kobul qo'nalg'asida ojil vizalarni sudur qilish markazi ochildi. Tojirlar va tashqi sarmoyagozarlar bilan safar qiladigan kishilarga qulaylik yaratish uchun Kobul xalqaro qo'nalg'asida ojil vizalarni sudur qilish markazi ochildi. Yaqin bilan bo'lganingiz uchun rahmat. Biz sizlarga muhim va ishonchli xabarlarni yetkazish uchun sa'y va harakat qilamiz. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham ta'qib qiling. Mamlakat va dunyo yangiliklaridan xabardor bo'ling. Yana ko'rishguncha xayr, amon qoling.